Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar, studiyamiz ishtirokchilari, mahalla telekanalida minbar dasturini boshlaymiz. Avvalo xush kelibsizlar. Yaxshi bilasiz, zamon zayli bilan yangi zamonaviy texnologiyalar kirib kelyapti. Umuman olganda bugungi kunda mana shu texnologiyalardan foydalanuvchilar soni juda ham ko'p. Hamda bugun umuman jamiyatimizni bir qaraydigan bo'lsak, har bir davlat tashkiloti elektron bir tizimga o'tyapti. Bu nima degani? Bu inson faktoridan, inson omilidan xoli, shaffof va ochiq tizim. Lekin bugun mana shu globallashuv jarayonida mana shu tizimni qulayligini his etibgina qolmay, uning biz uchun ta'sir etayotgan salbiy jihatlarini ham e'tibordan chetda qoldirmasligimiz kerak. Bu ham bo'lsa, bugun nafaqat ma'naviy, balki moddiy jihatdan va nafaqat insonga, balki jamiyatga, davlatga zarar yetkazayotgan kiber hujumlar haqida bugun suhbatlashamiz. Umuman kiber jinoyatlar o'zi nima va mana shu kiber jinoyatlarning oldini olish borasida bugun yurtimizda qanday ishlar qilinyapti va umuman mana shu kiber jinoyat deganimiz nimaga bugungi kunda avj olyapti va uni oldini olish borasida qilinayotgan mana mutaxassislarimiz kelishgan chora tadbirlarga alohida to'xtalib o'tamiz. Kiber jinoyatni olib keladigan bir nechta omillar bor. Ya'ni ya manfaat yoki moddiy foyda ko'rish yoki qanaqadir ma'lumotga ega bo'lish yoki qanaqadir tizimni boshqarish bo'yicha o'zini manfaatiga ega bo'lgan hakerlar deymiz, hakerlar tomonidan amalga oshiriladigan hujumlar. Avvalambor tizimni o'zi ishtirokchilarini nazarda tutsak, foydalanuvchi bor, o'sha tizim orqali uslugani ko'rsatadigan uslugi beruvchi korxonalar deymiz i kiber jinoyatchilar bor deymiz. Axborot xavfsizligi yo'nalishi bo'yicha kiber xavfsizlik yo'nalishi bo'yicha xizmat beruvchi korxona ya'ni axborot xavfsizlik talablariga rioya qilgan bo'lishi kerak. Ya'ni o'sha kerakli tizimlarni o'rnatgan bo'lishi kerak, himoya tizimlarini o'rnatgan bo'lishi kerak. Xizmat oluvchi klientlariga o'sha axborot xavfsizlik talablari bo'yicha ham tushuntirish berib qo'ygan bo'lishi kerak. Ya'ni shu bergan parollarini yoki himoya tizimlari bo'yicha immunitetga ega bo'lishi kerak foydalanuvchilar, ya'ni mana mana shu 4 ta 5 ta xavfsizlik omillariga talab berilmagan holda kiber jinoyatchilarni salbiy ta'sir ko'rsatishga olib kelishi mumkin. Qaysi yo'nalish bo'yicha kiber jinoyatchilik avj olmoqda yurtimizda? Hozirgi kunda davlatning har bir xizmatlarini elektron ko'rinishga o'tmoqda. Spravka olish deymizmi yoki pulli xizmat ko'rsatish deymizmi? O'ylab analiz qilingan taqdirda har bir yo'nalishda kiber jinoyatchilik mavjud. Bizga ko'rinadigan qismi именно o'sha pul bilan bog'liq bo'lgan qismi bo'lishi mumkin. Bankdan pul olish, bankdan pul o'tkazish yoki kimdir hisobidovga o'tkazish. Bundan tashqari yana ma'lumot ya'ni personal ma'lumotlar bo'lishi mumkin, qanaqadir bazadan bo'lishi mumkin. Sizni shaxsingizga tegishli bo'lgan ma'lumotlarga ega bo'lish yo'nalishi bo'yicha ham kiber jinoyatchilar mavjud. Undan tashqari web resurslarga bo'lgan jinoyatlar, ya'ni hakerlar tomonidan o'sha har bir davlat organining o'zini veb sayti bo'lishi mumkin, qanaqadir axborot tizimi bo'lishi mumkin. O'sha axborot tizimlariga bo'lgan hujumlar ham ortib borayotganini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari o'zimizni foydalanuvchilar, ya'ni mobil telefon deymiz yoki kompyuter orqali ham boshqa davlatlar, boshqa resurslarga bo'layotgan atakalarni ham ko'rishimiz mumkin. Bu yerda DDoS hujumlar o'zining terminlari bor. Bizdan ham polisi bilmagan holda o'zini mobil qurilmalari orqali boshqa resurslarga hujumlar bo'layotgani ham bo'lishi mumkin. Ko'rinmas dushmandan yomoni yo'qda. Asosan kimlar ular? Mana shunday bir kiber jinoyatchilikni rivojlantiryapti. Umuman qanday shakllanib qolyapti mana shunday kiber jinoiy guruh? Aslida dasturchilar bo'lishi mumkin, hakerlar bo'lishi mumkin yoki bilar bilmas bu yo'nalish kirgan kompyuter texnologiyalarini yaxshi bilgan holda amalga oshirilgan bo'lishi mumkin. Yana mana zamonaviy baribir texnologiyalardan foydalanyapti-da. Mana telefon deymiz, kompyuter qurilmalari, ularga qarshi kurashish mexanizmi qanday bizda? Kiber jinoyat hozir bizda jinoyat kodeksimizda yoki boshqa qonunchiligimizda bunaqa terminda o'zi yo'q. Kiber jinoyat deb atamaymiz-da, keling axborot texnologiyalar sohasidagi jinoyat deb atasak, chunki bizda jinoyat kodeksimizda turli moddalarida bu turdagi jinoyatlarni sodir etish uslub va holatiga qarab malakalanadi va ushbu jinoyatlarga, ushbu kodeksda tegishli moddalarga asosan jinoyatchilar qo'zg'atiladi va tergov harakatlari olib boriladi. Bu jinoyat o'zi nima? Jinoyat kimdir qisqacha o'zimiz haliga tushunadigan tilda aytsak, kimdir jabrlanuvchi yoki kimdir shu jinoyatdan manfaat ko'radigan odam bo'ladi. Ikkita holatda bo'lishi mumkin. Endi ehtiyotsizlik oqibatidagilarni hisoblamaganda, aynan shu turdagi jinoyatlar. Bu turdagi jinoyatlarda hozir eng kuchaygan, bizni fuqarolarimizni ham qiziqtirib turgan masalalardan eng bittasi shu internet firibgarligi. Ya'ni o'sha plastik kartalardan ularni
to'lov tizimlaridan foydalangan holda ulardagi bank hisob raqamlaridagi pullarni talon-taroj qilishi hech qaysimizga sir emas, shu istalgan raqamdan qo'ng'iroqni amalga oshiradi. Ya'ni farqi yo'q, qanaqa nomer bo'lishidan qat'iy nazar, telefon raqamidan qo'ng'iroqni amalga oshirib, qaysi uslubni qo'llashdi farqi yo'q, lekin o'sha 6 ta raqamli kodni olishga erishadi. Ikkinchi yo'li shu sizga qanaqadir yutuqlik o'yinlar yutdingiz, siz yoki nimada g'olib chiqdingiz, viktorinada yoki boshqada sizga Samsung telefonni sovg'a qilamiz, unaqa bunaqa deb turib, shu asosida qanaqadir havola, ilova, o'sha silka deymiz, silkalarni jo'natish orqali ularni shu yuqorida aytib o'tilgandek shaxsiy ma'lumotlarini o'g'irlash hamda bank plastik kartalardagi pullarni yechib olish bilan shug'ullanyapti. Shaxsiy ma'lumotlarni o'g'irlashdan asosiy hozir foydalanyapti turgan holati ular shu sizni nomingizga, ya'ni bizga qulaylik yaratish uchun chiqarilgan shu onlayn kreditlarni rasmiylashtirish holatlari bo'lyapti. Endi mana hozir muammoni o'zini sanab o'tyapmiz-da. Demak, mana shunday holatlar bilan demak odamlarimizga zarar yetkazyapti. Endi qanday kurashishimiz kerak? Mana shu kurashdagi internetda masalan eng samarali chora qaysi sizningcha? Aynan firibgarlik yuzasidan bo'ladigan bo'lsa, men agar hozir firibgarlik yoki shu o'g'rilik yuzasidan gapiradigan bo'lsam, mana bu yerda shu ishtirokchilar ichida shu mobil shu to'lov tizimlarining vakillari ham o'tiribdi. Bular ham aytishi mumkin. Biz bular bilan muntazam ravishda ishlaymiz, ya'ni shu kiber xavfsizlik o'sha unitar korxonasi, davlat xavfsizlik xizmati, o'zimizni markaziy bank ishchi guruhimiz bor. Bularni yangi uslublarini aniqlash bo'yicha, ya'ni biz ularni qaysidir uslubini texnik jihatdan yopishga harakat qilsak, ular yangi uslublarni qo'llayapti. İş to'xtagan yo'q, ya'ni muntazam ravishda biz uchrashgan holda yangi ularga qiyinchilik, ularga ularni yo'lini to'sishga harakat qilyapmiz. Lekin buni eng asosiy bunga qarshi turish mumkin bo'lgan, oldini olish mumkin bo'lgan bu inson o'zini omili, ya'ni o'sha fuqarolarni bu jinoyatlardan xabardorligi va mumkin yoki mumkin bo'lmagan narsalarni bilishi. Ya'ni aynan internet firibgarligida SMS kod. O'sha SMS kodni kelganda ham e'tibor bersangiz, katta harflarda oldin mazkur kod sizdan boshqa odam bilish kerak emas, hech kimga bermang dedi-da, eng tagida 6 ta raqam kichkina sonlar bilan keladi, lekin o'shanda ham shu kodni berib qo'yish holatlari kuzatilyapti. Ya'ni aytmoqchimanki, fuqaroni, shaxsni, o'zini mulkini o'ziga bog'liq. Ya'ni o'zi avvalambor nima to'g'ri, nima noto'g'riligini shu yo'nalishda bilib olsa, menimcha eng katta natijaga erishgan bo'lar. Rahmat. Jamiyatda nazarimda eng muhim narsa bu axborot saralash madaniyatini bilish kerak va albatta o'sha bugungi axborot texnologiyalaridan unumli foydalanishni ham albatta har bir fuqaro o'zlashtirgan bo'lish kerak-da. Mana axborot texnologiyalaridan mutaxassis bor. Aynan mana shunday kiber jinoyatlar, mana shunday internetda avj olayotgan firibgarliklar haqida sizga qanday bir munosabatingiz? Kiber jinoyat bu g'arazli maqsadda yoki buzg'unchilik maqsadda himoya tizimini buzib ochishga va undagi axborotni o'g'irlashga yo'naltirilgan insonlarning yoki guruhning xatti-harakati deb tushunamiz. Demak, shundan kelib chiqqan holatda buni maqsadini birinchi aniqlab olishimiz kerak. Maqsadi nima ekan? Maqsadi pul mablag'lari, moddiy boyliklar, xizmatlarni, demak, noqonuniy o'zlashtirish birinchi maqsadi. Ikkinchi maqsadi soliqlarni, yig'imlarni to'lashdan bosh tortish. Uchinchi maqsadiga keladigan bo'lsak, uchinchi maqsadi demak, siyosiy davlatni izdan chiqarish maqsad bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam korxona tashkilotni ish faoliyatiga ta'sir qilish. Keyingisi ma'lumotni, maxfiy ma'lumotni o'g'irlash. U korxona tashkilot bilan mana shunday maqsadlar asosida demak o'sha kiber jinoyatni amalga oshiradi. Demak, g'arazli maqsadni amalga oshiradi. Endi kiber jinoyatlar klassifikatsiyalanmagan hozirgi kunda, demak, bu bo'yicha kriminologiya sohasiga tayangan holatda klassifikatsiyalash mumkin. Bu aytganingizdek, iqtisodiy kompyuter jinoyatchiligi, fuqarolarning konstitutsiyaviy huquqiga qarshi qaratilgan kompyuter jinoyatchiligi va jamiyat va davlatni xavfsizligiga qaratilgan, demak, jinoyatlar. Mana shu jinoyatlardan kelib chiqqan holatda endi bunga qarshi choralar qo'llanilishi kerak bo'ladi. Bu bo'yicha 2020-yil davlat dasturiga qaraydigan bo'lsak, aynan kiber jinoyat to'g'risidagi qonunni loyihasini ishlab
çıkış boyunca topşırıq berildi. O'sha topşırıq loyihasi hozirgi kunda ishlab chiqildi mana kibir xavfsizlik tomonidan. Hozir o'shani endi amalga joriy etish masalalari ko'rilmoqda. Oldini olish masalasiga to'xtaladigan bo'lsak, avvalambor bank sohasini aytadigan bo'lsak, bank o'ziga to'g'ridan-to'g'ri jinoyatlarni biz statistikada ko'rmadik. Jinoyatlar asosan nima bo'yapti? Asosan insonni o'zida qotdi. Ya'ni shaxsni, ya'ni mujozni o'zida qotdi. Mujoz o'zi ongli ravishda o'zini, misol uchun o'sha belgilangan o'sha himoyasi ta'minlanishi kerak bo'lgan login paroli deymiz, o'shani o'zi ixtiyoriy ravishda berib qo'yadi, bilib yo bilmay. Yaqinlarimiz o'sha telefon orqali o'zini o'sha bo'lgan holatlarini aytib o'tdi. Ya'ni aytishiga qaraganda telefon bo'lgan bank xodimi deb o'zini tanishtirib, sizni o'sha plastik kartangiz bloklanishi mumkin. Buni oldini olish uchun sizni o'sha telefon raqamingizga hozir kod keladi, o'shani kodni bersangiz, o'sha blokdan yechib yuboramiz degan haligi shunaqa ma'noda, mazmunda, demak, murojaat qilgan mijozga. Va shu orqali, demak, pullari o'g'irlangan, jinoyat sodir bo'lgan. Mana bunaqa holatlar eng hozir avjiga chiqqan holat shu bo'yapti O'zbekistonda. Asosan, demak, shaxsni o'zini aybi bilan bo'yotgan, demak, holatlar. Bizni elektron hukumatga kirib borishimiz, elektron xizmatlarni ko'rsatishimiz hozirgi kunda axborot xavfsizligi va kiber xavfsizligi bo'lgan talablarni oshirib bormoqda. Ya'ni o'sha tizimlarni xavfsiz birinchi o'rinda o'zi tizimni o'zi xavfsizlikka javob beradimi yoki yo'qmi? O'sha ma'lumotlarni olishda yoki berishda tegishli talablar bajarilganmi yoki yo'qmi yoki tegishli mutaxassislar sertifikatsiyalardan o'tilganmi o'tilmaganmi? Avvalambor o'sha narsani amalga oshirgandan keyin qolgan narsani talab qilishimiz kerak. Ya'ni o'sha xizmatdan foydalanuvchi klientlar deymiz, shu klientlarga shu ma'lumotlarni berish, o'sha aytilgan SMS orqali tegishli ogohlantiruvchi ma'lumotlarni berish, shu ogohlantiruvchi ma'lumotlarni shu klientlar tomonidan to'g'ri o'qib, o'shanga rioya etish. Ko'pchilik shu narsaga rioya etilmagan taqdirda mana shunaqa narsalarga olib kelinmoqda. Qay darajada ana shu elektron tizimga bugungi kunda sohalar tayyor deb hisoblaysiz? Nima muammolari bor? Mana qonun haqida yuqorida gapirib o'tishdi. Masalan, kiber jinoyat degan terminni o'zi yo'q. Lekin bir tomoni borki, qonun tosh emas. Zamon zayli bilan yuzaga kelgan mana shunday jinoyatlarga ham har tomonlama tayyor turishni bilish kerak. Mazkur yo'nalish bo'yicha ham qonun loyihasi ishlab chiqilgan. Oliy majlisdan 3-chi sinasdan o'tdi. Endi hozir yana boshqa talablar bo'yicha senatga kiritilib, o'zining talablari bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. Ya'ni axborot xavfsizligini 3ta omili bo'ladigan bo'lsak, qonun, ya'ni keyin texnikaviy va organizatsion deymiz, ya'ni tashkiliy masalalar bo'yicha qonuniy yo'nalishi bo'yicha hamma ishlar amalga oshirib qo'yilgan. Tashkiliy ishlar bo'yicha o'sha xizmat ko'rsatuvchi korxona tomonidan ham o'z darajasida ishlarni amalga oshirib borilmoqda. Bu yerda tegishli davlat idoralari bilan o'rganishlar olib borilmoqda. O'sha axborot xavfsizligi bo'yicha tekshirishlar olib borilmoqda va tegishli me'yor darajasiga olib chiqilmoqda. Uchinchisi, tashkiliy masalalarda yangi chiqayotgan xavflarni analiz qilgan holda amalga oshirish borishimiz kerak. Mana internet firibgarlari haqida gapirib o'tishdi. Asosan o'sha odamlarni o'zi axborot saralash madaniyatini bilmasligi, umuman bu tizim bo'yicha to'liq ma'lumotga ega emasligi oqibatidan albatta aldanib qolishyapti va ikkinchi tomoni ham borki, ularga psixologik ta'sir ham o'tkazyapti. Ana shu psixologik ta'sir oqibatida ham masalan aldanib qolayotganlar, o'sha firibgarlarni aldovga cho'chib qolayotganlar ko'pda. Bu haqda mana mutaxassis sifatida siz nima deysiz? Biz jinoyatchi deb gapirayotganlarimiz bu bir kunda paydo bo'lgan insonlar emas. Ular yillar davomida, ya'ni oiladagi muhit, maktabdagi ta'lim tarbiya natijasida yuzaga kelgan insonlar hisoblanadi. Oilada mehr-muhabbatga to'la hayot kechirmagan insonlar kelajakda jinoyatchi bo'lib yetishadi. O'sha mehrni pul, demak, bu jinoyat orqasidan pul topilyapti. Pul bilan to'ldirmoqchi bo'lishadi. Va maktabdagi ta'lim tarbiya, maktabdagi bolalardan ham kuzatsak bo'ladiki, ular hozirdanoq o'rtoqlarini yomon ko'rishadi yoki o'rtoqlariga qanaqadir ziyon yetkazsa xursand bo'lishadi. Bu narsaning asl sababi esa oiladagi muhitdan, ya'ni ular to'la ruhiy quvvatga ega bo'lmagan insonlar. Ruhiy quvvatni biz avvalo dinimizdan olamiz. Diniy tomondan oilada to'liq tarbiya berilgan bo'lsa, o'sha inson ruhiy quvvatga to'la bo'ladi. Endi jabrdida bo'layotgan insonlar esa ular ham bu narsa orqasidan qanaqadir manfaat ko'rmoqchi bo'ladi aslida o'zlari.
demak bloklanishini oldini olishni o'zi borib bankdan blokni yechish mumkin. Uni qilish nima osongina blokdan yechishni yoki yana nimadir nimadir takliflarga rozi bo'lib osonlik bilan pul topmoqchi bo'lgan. Aslida ularni jabr deydi deyolmayman. Chunki ular ham baribir qanaqadir shu narsada o'zlarini ayblari bor. Osongina pul topishni xohlab shu narsaga kod berish yoki boshqa-boshqa ishlarni amalga oshirishyapti. Aslida o'shalarda ham maqsad o'zi shunday. Maqsad shu ikkala tomonda ham. Sizga qancha pul tashab beramiz, plastik kartangizni bering desa ham, o'shanga ishonib bo'lsa ham tashab beradi. Ikkala tomonda ham moddiy manfaat yotibdi, ya'ni oson pul topish yoki boy bo'lib ketish va hokazo narsalar. Bular hammasi o'sha ruhiy quvvatni yo'qligidan dini tarbiyani yo'qligidan, ruhiy tarbiyani yo'qligidan o'sha narsani pul bilan to'ldirmoqchi bo'lishadi. Bunaqa deb bo'lmaydi, chunki bu yerda jabrlanuvchilarda to'g'ri siz aytganda yutuq keldi, boshqa deganga o'tganlar bor, lekin bularni ichida haqiqatan oddiy oylikka yashaydigan odamlar juda ko'p. Ular siz aytganda u tomonda, ya'ni telefonda narigi tomonida ham juda yaxshi shu odamga ruhiy ta'sir o'tkazadigan yaxshi odamlar o'tiribdi-da, bunga abuchinni deymiz, endi o'qiganlik malakasi bor odamlar. Men kimga bo'lsa aytaman, shunaqa odam bizga telefon qilib qolsa, nima qilay, gaplashib, ovozini yozib olaymi desa, birinchi maslahatimda telefonni qo'yib qo'y, 1-3 sekunddan ko'p gaplashma odam bilan deyman. U bilan 1 minut gaplashdingiz, men to'g'risini aytaman, 70-80% odamni aldab qo'yadi. Bu narsani shunday keltirib beradiki, hatto shunday holatlar bor, o'sha biz aytamiz, o'sha sohada mutaxassis bo'lgan odamlarni ham aldab qo'ygan joylari bor-da. O'shaning uchun men kimga bo'lsa maslahat beraman. Shuning senga shunaqa shubhali telefon bo'ldimi? Kod so'radimi bo'ldi, telefon indama bosib qo'y bo'ldi. Bir narsani tan olib aytaylik. Mana shu yerda o'qituvchilar ham o'tiribdi, mana ta'lim tizimi bo'yicha shu mutaxassislar. Bu yerda yoshlarimizni aynan mana zamon zayli bilan joriy etilgan mana shunday kirib kelgan internet, mana zamonaviy bir virtual olam, mana shuni qonun qoidalari bilan tanishtirmayapmiz-da. Uni aslida mana yaxshi tomonlari, yomon tomonlari ko'pincha mana shunday savol bo'ladiki, 11 yil o'qib, ta'limni bitirib, maktabdan chiqib, internetda qayerdagi bir yot begona bir g'oyalarni targ'ib qiluvchilarning qurboniga aylanib qolyapti. Ikki og'iz gaplashgandan keyin to'g'ri aytishyapti. O'sha ko'pincha biz aybni maktabga tashlaymiz, o'qituvchilarni saviyasi bilan bog'liq masalalarni o'rtaga tashlaymiz, lekin o'sha kibir jinoyatlarni uyushtirayotganlarning orqasida ham to'g'risini aytganda o'sha katta-katta professorlar, katta-katta psixologlar turibdi-da, ular insonni qanday qilib manipulyatsiya qilishni juda yaxshi biladi. Ongiga qanday ta'sir qilishni, qanday psixologik bir zarba berishni juda yaxshi bilishadi. Endi bizda hozir shu narsa masalaki, ko'rsatuvimizning ham asosiy mavzusi shu ediki, bugun o'sib kelayotgan yoshlarimizni o'shalarga qarshi bir tayyorlashda biz ham mukammalroq bugungi bir zamon talabidan kelib chiqib, bugungi axborotni saralay olish madaniyati va bu boradagi bilim tafakkuri bilan albatta o'sha yoshlarimizni tayyorlab borishimiz kerak. Yetarlicha ma'lumot berilmayapti degan fikrga to'xtalmoqchi edim. Yetarlicha ma'lumot o'sha bank tomonidan mijozlarga ham berilyapti yoki savdo sotiq platforma tashkil qilgan, o'sha internet olamida platforma tashkil qilgan tashkilotlar tomonidan ham beriladi. Masalan, hozirgina huquqni muhofaza qiluvchi organdan tashrif buyurgan akamiz aytdilarki, o'sha bu kodni siz hech kimga bermang, hattoki bank xodimiga ham bu kerak bo'lmaydi degan mazmundagi SMS'lar keladi. Biza nimaga shunaqa tasavvur bo'larki, insonda keyin yoshlar deymizmi yoki o'sha umuman aldanib qoladigan qaysi yosh vakili bo'lishdan qat'iy nazar, agar biz o'zimiz foydalanayotgan imkoniyatlarni yetarlicha bilmasak, mana shunaqa tushib qolish holatlarimiz ham mavjud degan tushuncha va jihatlarni o'rgansa, go'yoki hayotimiz murakkablashadiganday tasavvur qilamiz. Bizning plastik kartamiz bor, mana bank mijozimiz, shu boramiz, qaysi joyda savdo sotib shug'ullanamizmi, ovqatlanish joyida bo'ladi, o'sha 4 raqamli kodimizni aytamiz, yetib ketaveramiz. Biz ana shu joyda cheklanib qolganmiz. Aslini olganda uni qanaqa imkoniyatlari bor va yana nimalarni bilishim kerak shaxsiy xavfsizlik uchun. Ana shuni bilmaslik yoki uni bilishga harakat qilmaslik nuqtai nazar ham bor-da. O'sha inson omili bilan bog'liq jihatdan to'xtalmoqchiman-da. O'sha kiber jinoyat juda ham keng tushuncha, lekin biz faqatgina insonlarga zarar yetkazishi mumkin bo'lgan jihatlarga bugun ko'proq to'xtalishimiz kerak. Nimaga? U davlat miqyosida shug'ullanadi. U o'sha kiber jinoyati bo'yicha, boshqa bo'yicha, lekin baribir insonlar o'zi bilishi kerak bo'lgan tomonlar bor-da. Juda ham oddiy mexanizm mavjud bu yerda. Masalan, deylik, mana savdo platformalari bor-a. Siz qaysir mahsulotni olmoqchisiz va o'sha platformadan ko'rasiz-da, o'sha narsani qidirasiz.
Xohla istalgan turdagi narsa bo'lishi mumkin. Qidirasiz, uni ko'rinishiga va holatiga nisbatan juda ham arzon narx yozilgan bo'ladi. Siz qiziqib qolasiz. Nimaga unaqa arzon sotilyapti? Kimgadir pul kerakmi-kin yoki shunaqa tez sotish uchun qo'yganmi-kin ehtimol. Shunaqa xayolga borasiz endi. Keyin telefon qilasiz. Ha, haqiqatan shunaqa narxda sotamiz, juda ham pul zarur edi. Shunaqa mazmundagi gap-so'z bo'ladi. U pulini sizga yetkazib bergandan keyin berasiz deydi. Qanaqa insofli odamlar ekan deysiz-da, ishonasiz, to'g'rimi? Mana pulini yetkazib berasiz. Faqat aka 10 ming so'm anaqa taksi yetkazib berish xizmati bor. Shunga oldindan to'lov qilib yuboring. Undan keyin mahsulot beradi, pulini o'sha payt berasiz. Borgan bizdan borgan vakilga deydi. Ishonasiz, mayli deysiz, 10 ming so'm hech narsa emas ekan-ku. Deysizmi, sizga havola jo'natildi deydi. Havolaga kirib, karta raqamlaringizni faqat uni kartadan to'lash kerak bo'ladi-ku. Karta raqamlaringizni kiritasiz, boshqa qilasiz-da, tasdiqlash uchun sizga borgan SMS kodni kiriting. Bu bitta mexanizm. Buning turi juda ham ko'p. Misol uchun, bular ham mana yuqorida ham aytildi bu mexanizmlar. O'sha kod kiritasiz bo'ldi. Ularni qayta topmaysiz, boshqa qilmaysiz. Endi, xo'p, bitta inson uchun 10 ming so'm birinchidan to'layapti, ikkinchidan u kartasidagi bor pulni olib ketyapti. To'g'rimi? Nechta odam bunga tushib qolishi mumkin? Bu bitta oddiy ko'rin holatdagisi yoki siz o'sha joyda endi nima qilish kerak? Balki xayol qilishimiz mumkin. Bunaqa arzon bo'lmaydi-ku bu narsa deb o'ylashim kerak edi-ku deyishimiz mumkin, to'g'rimi? Lekin arzon ham bo'lishi mumkin-ku, haqiqatan ham o'sha odamga pul kerak ham bo'lishi mumkin-ku. Mana shu bitta ko'rinishi, o'sha bu joyda faqatgina biz qilmaslik kerak bo'lgan ish, o'sha kodni aytmaslik kerak edi. Shu bo'yicha tushuncha bo'lsa, yetarli edi mana shu joyda. Yana bitta jihatga to'xtalmoqchiman. Savdo platformalari haqida gapirdim-a. Hozir juda ham ko'p o'sha mahsulot sotish bo'yicha yoki siz mahsulotini buyurtma berasiz, ularni o'sha platformasi orqali, o'sha joyda biz bilamiz, u haqiqatan ham mavjud. Bizani o'sha respublikamiz yoki xalqaro muqassif xizmat ko'rsatadigan savdo platformasi u. Bizda ma'lumot bor bo'yicha. Siz bemalol ishonch bilan o'zingiz haqingizdagi ma'lumotlarni kiritasiz. To'g'rimi? Ishonasiz chunki o'sha ularga. Va ular ham sizga xizmat ko'rsatadi. Endi bu joyda bitta narsa bor. To'g'ri, bugun bizga biznes olamida, biznesda o'sha psixologik tomonlarni qo'llash jarayonlarida yashayapmiz-da bugun. O'sha savdo platformasi kim kafolat beradi? Boshqa savdo platformasiga sizni shaxsiy ma'lumotlaringizni bermasligiga. To'g'rimi? Mana shu jihati ham bordi. Siz bilib, odamlar bilmaydi u narsani berayotganligini. Endi bu shaxsiy ma'lumotlarni ikki xil ko'rinishda berish mumkin. G'arazli maqsadda berish mumkin yoki haqiqatan ham foydalanish uchun. Masalan, nimaga oladi ular? U sizni qaysir platformadan men foydalandim, boshqa platforma meni ma'lumotlarini so'rayapti. Nimaga oladi ular? Deylik, ularga 30 yoshdan 40 yoshgacha bo'lgan aholi kerak. Ular menga o'zini qanaqadir reklamalarini, boshqa narsalarni jo'natib turish uchun olishi mumkin. Xo'p, mayli, bu narsa menga zarar qilmasligi mumkin. Lekin zararli oqibatlari ham bo'lishi mumkin. Aslida ma'lumotlarini berishga hech kimda haqqi yo'q. Bu joyda shu narsa borki, men uni isbotlab bera olaman. Kiber jinoyat nima va bugungi kunda yurtdoshlarimiz bunga qanday fikr bildirishadi? Hozir buni ularning o'zlaridan so'rab bilib olamiz. Sababdan munchalik darajada firibgarlik. Bu nima? Oladi birovni uxlatadi, yoyadi, kartasidan oladi, 4-5 kun mazza qiladi. Bu nima degan? Ertacha kelajak qani unda? Biz davlatimiz qanday tuzamiz? 4 ta firibgarman tuzamiz, men 4 ta o'g'riman tuzamiz. Kiber jinoyat, firibgarlikka fikringiz qanday? Bu narsani eshitib ko'rmadim, lekin ishim ham tushib ko'rganim, ishim ham tushmasin. Lekin firibgarlik yaxshi narsa emas-da. Hamma qoralaydi. Munosabatim juda ham yomon, sababi bu kiber jinoyatlar kimnidir mulkini, kimnidir shaxsiy narsasini o'g'irlik onlayn tarzda olishdi bu narsa. Bu ham jinoyat bu. Bunga men o'ta qarshiman juda ham. Bu yomon narsa bu. Firibgarlikka oid SMS'larga ko'zingiz tushganmi? Ha, yaqindagina ro'zg'irish bo'yapti deb kelgan. Savolga javob bersangiz, topgan anaqangizga shuncha yutuq ikki baravar qilib beramiz yutug'ingizni deb kelgan. O'g'lim ikkalamiz o'tirib, rosa javob berganmiz. 30 millionga chiqqanmiz. Lekin oxirida siz kartangizni jo'nating. Oldin siz to'lab berishingiz kerak bankski period deb kelgandan keyin shu bilan tushunganmiz deb to'xtaganmiz. Unaqa tez-tez uchrab turibdi hozir haqiqatan. Kiber jinoyatga fikringiz qanday? Hayot faoliyatingizda shunday firibgarlikka duch kelganmisiz? Duch kelganman. Karta raqamini so'rab, karta raqam orqali kartadan 5600 so'm yechib olishgan. Shu firibgarlik bo'lgan. Kartadan tashlanasiz, nasihat beraman. Kiber jinoyat ingliz tilidan kirib kelgan bo'lib, cyber security, ya'ni ma'lumotlarni egasiga bildirmasdan odamlar hozirgi kunda juda ham ko'paygan, click payment deymiz deb aldab
karta ma'lumotlarini so'rashyapti, telefonda SMS'larni so'rashyapti. Bu ham bitta kibir jinoyatga misol bo'ladi. Hayot faoliyatingizda shunday firibgarlikka duch kelganmisiz? Shunaqasi duch keldim, lekin men bir bermadim. Soch kundalik.com degan naqa bor. O'quvchilar foydalanishadi. Xuddi o'shani saytiga o'xshab sayt yaratib, xuddi o'shandek qilib, mendan shunday ma'lumotlarimni so'radi, karta ma'lumotlarimni so'radi. Telefon keyin SMS'larimni so'radi, keyin men bilib qoldim. Chetda o'qishib qolaydim, keyin o'sha joyda to'xtatdim. Bo'lmasam, kartadan pulni yechib olish shunaqa narsalar bo'lar. Menimcha ularning umri unaqa uzoq emas, chunki odamlar ham o'zi tushunib yetyapti. O'sha bir uzoqqa bir yildan keyin ular yo boshqa bir yo'lga o'tadi. Yo o'zi unaqa ishni qila olmaydi. Har bir sohada ham buni olib qaraydigan bo'lsak, bir tizimlashtirish kerak. Mana yo'l yo'riq, o'sha mana aytganingizda o'sha odam ko'rganda bir ma'lumot oladigan bu boradagi bir broshyurami, bir kitobmi, o'ziga xos bir yo'l yo'riqlar, bir ma'lumotnomasi bo'lishi kerak. Odamlar qayerdan o'rganadi buni? Bu yo'nalishda jinoyatni turi bitta firibgarlik emas. Juda ko'p turi bor-da. O'sha phishing deymiz, farming deymiz, scamming deymiz, ya'ni boshqa turlari ko'p. Hozir aynan firibgarlik yoki aynan shu to'g'risida ketyap turgani bo'yicha bizda hozir o'zimiz bizga ichki ishlarga aynan shu sohadagi jinoyatlar bilan qarshi kurashish topshirilganligi, yuklatilganligi sababli biz shu sohada qilingan jinoyatlar va jinoyatchi bilan ham jabrlanuvchi bilan ham o'z-o'zidan to'g'risi bizga ro'para keladi. Birinchi gaplashadigan odam biz bo'lamiz. Ular bilan gaplashib, ular bilan sotsialni o'sha ijtimoiy so'rov o'tkazilgan, o'tkazilish natijasida biz o'zimizga tahliliy bir reja qilganmiz. Rejamizda ya'ni qatlamlarga bo'ldik hozir. Fuqarolarni, maktab o'quvchilariga nimani o'rgatish kerak yoki maktab asosiy bu jinoyatni sodir etyap turganlar, misol uchun maktabni yuqori sinf o'quvchilari va talaba yoshidagilar, ularni va undan kattalar va 50 yoshdan yuqori bo'lganlarni 4 ta qismga ajratib biz hozir reja ishlab chiqqanmiz hamkor tashkilotlar bilan birga. Ya'ni bir holat bo'ldi, bizda bir Samarqanddan bir yigit bir jinoyatni sodir qilgan, aynan shu yo'nalishda ushlab kelgani borganimizda maktabdan surishtiryapmiz, u bolani kimligini bilamiz, maktabdan surishtiryapmiz, a'lo baholarga o'qiydigan, xulqi juda a'lo darajadagi bola. Alo qanaqa namunali darajadagi xulqli bola. Uyiga boryapmiz, onasi bilan gaplashdi. Endi voyaga yetmagan bo'lganligi sababli uni to'g'ridan to'g'ri ushlashga haqqimiz yo'q. Onasi bilan gaplashsak, o'g'lim yaxshi bilaman. O'g'lim hech qanaqa bunaqa ish qilmaydi. Bunaqa o'rtoqlari ham yo'q. Kunini, qadamini nazorat qilaman, deyapti. Kim aytayapman, hech internetda kun bo'yi kompyuterda o'tiradi, o'zini ishini qiladi. Siz internetdagi o'rtoqlarni tekshirdingizmi uni, dedim. Siz ko'chadagi o'rtoqlaridan ularni qanaqadir himoya qilibsiz yoki surishtiribsiz, oxirga yetibsiz. Internetdagi do'stlarni nima internetda do'stlashish mumkinmi, deyapti. Ya'ni bundan kelib chiqyaptiki, biz nafaqat o'quvchilar bilan kerak bo'lsa, ularni ota-onalari bilan ham alohida reja asosida ishlashimiz kerak ekan degan xulosaga keldik. Ya'ni o'qituvchilarga alohida hozir rejamiz tanishuv jarayonida yaqinda juda katta kompleks qilib chiqarmoqchimiz. Ya'ni o'sha nafaqat maktab yoki oliy o'quv yurtlariga, balki bevosita oilaga kirib borish maqsadimiz bor. Bu borada siz aytgandek qaytdan o'rganadi dedingiz. Shu jinoyatchilar o'rganyapti. Haqiqiy o'qigan programmist bu jinoyatlarni sodir qilishda unchalik jinoyat, jinoyat emasligini farqiga boradi, unaqalar kam. Haqiqiy misol uchun institutlarda o'qigan programmistlardas. Asosan bu jinoyatlarni qilyapti turganlar samouchka deymiz, o'zi o'rganib. Ya'ni hozir bizda YouTube'da yoki boshqa internet resurslarda muammosiz bu narsalarni o'rganish. Tayyor shablonlar xohlagancha, xohlagandaqa o'rganish. Kerak bo'lsa o'sha dars o'tuvchilar ham bor. Shuni hisobini olgan holda o'sha o'zimiz Telegram kanal hozir ishlab chiqish jarayonida, bundan tashqari veb-sayt qilyapmiz. Ya'ni kim murojaat bo'lsa, o'zida qanaqa ota-onami, yoshlarmi murojaat qilish imkonini yaratuvchi, undan tashqari ishonch telefoni onlayn agar murojaat qilgisi kelmasa bevosita telefon qilsa, shu 24 soat davomida konsultatsiya beradigan liniya tashkil qilinyapti, shu dasturimiz ichiga kirgan. Ya'niki shu bemalol o'ziga qiziqtirgan savolni yoki biror narsa o'rgan edi, o'sha ta'lim beruvchi yoki
fuqarolarni yoki kim bo'lsa, qaysi kontingent bo'lsa, yoshiga qarab o'rgatuvchi dasturlar, roliklar yoki boshqa narsalar dasturga kiritilgan. Endi bu albatta to'g'ri yo'nalish, sababi o'sha bolaning tarbiyasiga mas'ul bo'lgan har bir qatlam bilan, har bir toifa bilan ishlash kerak. O'sha o'qituvchi bilan, oilada ota-ona bilan va o'sha bolaning o'zi bilan. Chunki avvalgidek bolalar hozir ko'chaga chiqib kechgacha o'ynayotgani yo'q. Umrini bir yarmini o'sha internetda kompyuter oldida o'tkazyapti. Bunga ham albatta ota-onalar yerda nima bilan shug'ullanyapti, kimlar bor, qiziqib ko'rish kerakda va o'sha bu borada ozgina bo'lsa ham ota-onalarning o'zida ham bir bu borada tushuncha bo'lish kerak. Har bitta ota-onada ham hozir axborot madaniyati yetishmaydi. Chunki chekka qishloqda yashaymiz biz, ko'proq axborot madaniyatini juda ham tez yoshlar almashtiryapti. Bir deganda internet dunyoning narigi chekkasiga yetadi. Dunyoning narigi chekkasidagi axborotni bola darrov o'ziga qabul qilib oladi. Mana hozir mana shu plastik kartalar haqida gap ketayotgan bir paytda o'zida mana shu yoshlarimiz juda ham axborot almashuvida o'zlarini faolligini oshirib borishganda buni nazorat qila olmaymiz. Lekin o'sha xalqqa orasida albatta axborot madaniyati kuchaytirilishi kerak. Sabab o'sha turli xil jinoyatlarga yoshlar kirib ketmaslik kerak. Buning uchun ota-ona farzandini nima ish qilayotganligini bilmasligi mumkin. Bolam kompyuterda o'tirib darsini qilyapti, boshqa deydi. Lekin albatta ota-ona uyda bo'ladi, o'sha nazorat qilish kerak. Ta'lim jarayonida maktabda o'qituvchilar faqat ta'lim bilan shug'ullanadi, dars berish bilan shug'ullanadi. Ularning bilimini oshiradi. Lekin shunday bo'lganda ham chekkada qolib ketayotgan o'sha qiziquvchan bolalarni biz e'tiborga olishimiz kerak. Pedagog sifatida, o'qituvchi sifatida nazorat qilishimiz kerak. Sabab o'sha fanga qiziqmagan bola albatta axborot almashuviga qiziqadi. Chunki uni qo'lida hozir xohlaysizmi, xohlamaysizmi, telefon bor. O'sha telefonlar bolalarni qanaqa saytlarga kirib ketyapti, qanaqa jarayon bilan shug'ullanyapti bolalar. Mana shu narsaga e'tibor berishimiz kerak. Men o'zim bir narsani o'zimda o'tkazganman. Yangi plastik karta chiqqan paytda plastik kartamni kodini aytib qo'yganman uyimda yurgan bir ishchiga. Plastik kartamni olganda xo'jayin benzin quyaman desa plastik kartam yo'q. Bankka bordim, plastik kartamni muzlatib qo'ydim. Bir oydan keyin nima chiqadi? Vaholanki 3 kun qolganda, 3 kun qolganda Xorazm viloyatidan plastik kartamdagi pul yechildi. 277 ming pul edi. U pul o'sha paytda katta edi, 2010-yillar. O'sha axborot tizimi menga yetarli bo'lmagan. Mana hozirgi jarayonda mana axborotlash tizimi nihoyatda shiddat bilan kuchayib borayotgan paytda biz ham o'z faolligimizni oshirishimiz kerak. Be'tiborlikda qolishimiz kerak emas. O'shalarni bir iqtidoridan deylik, foydalanishni ham bilish kerak-da. Masalan, u ko'r-ko'rona bir jinoyat qilmayapti yoki bo'lmasam o'sha narsani tushunmasdan qilmayapti. U bir malakali dasturchi agar bunday o'ylab qarasak. Shuning tanganing ikkinchi tomoni ham bor. Biz jamiyatda mana shunday dasturchilarga o'zi bugungi kunda juda kerak bo'lyapti. Nega bir e'tibordan shunchalik bir chetda qoldirib qo'yapmizmi? Yoki bir mana shunday dasturchilarni o'sha jamiyatda foydali ish bilan ta'minlay olmayapmizmi degan savollar ham o'z o'rnida tug'iladi-da. Fikrim sal teskariroq sizning fikringizga. Internet firibgarlik bilan shug'ullangan yosh u dasturchi degani emas-da u. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, u psixologimiz aytganlaridek, bolani miyasida shunaqa narsa borki, o'zi umuman inson zotining miyasida hamma narsaga hoziroq egalik qilgisi keladi-da. Masalan, hech kim og'ir yo'l bilan mehnat qilib pul topgisi kelmaydi. Yengil yo'l bilan tezroq erishgisi keladi. Lekin u aytganlaringizdek, masalan, tarbiya masalalari bor bu yoqda. Yosh o'sib kelayotgan paytda bu narsa ustida ishlanmasa, u o'sib bo'lgandan keyin uni qaysidir tomonga o'zgartirish qiyin masala. Masalan, uzoq yillar bu fikr bilan yashagan odammi, masalan, dasturchi darajasiga yetib bordi deyilgan bilimmi bilan, lekin uni hech qachon biz foydali ish bilan dasturchilik sohasida foydali ishga yo'naltira olmaymiz. Uni imkoni yo'q. Chunki uni fikrlashida shunaqa narsa borki, u hech qanaqasiga mehnat qilib pul topgisi kelmaydi. Miyasida bo'layotgan fikrini burib qo'yish imkoni yo'q-da odamning. Agar moddiy manfaatdorlik bo'ladigan bo'lsa, u har qanday joyda ishlashga tayyor. To'g'ri, lekin masalan 8 milliongacha, 10 million, 12 million, 15 milliongacha olayotgan dasturchilar bor hozirgi kunda. Fikringizga qo'shilaman. Faqat joyini topib o'sha ish bilan ta'minlash kerak. Fikringizga qo'shilaman. Bu narsadan xabarimiz bor, shu sohaning ichidamiz va aytmoqchi bo'lganim, bu yerda faqatgina moddiylik emas-da. Inson o'zi xohlagan ish bilan shug'ullanmasa, to'lig'icha boshqarib bo'lmaydi insonni.
har qanday qilinadigan ishni tagida moddiy va ma'naviy maqsadlar yotadi. Masalan, moddiy maqsadga keladigan bo'lsak, pul ishlash bo'lishi mumkin. Lekin ma'naviy maqsadga keladigan bo'lsak, o'sha qiladigan ishi kimgadir foyda keltirishi yoki zarar keltirishi degan tushunchalar bordi. Bu yerda firibgarlarni oladigan bo'lsak, o'sha zarar keltirishi degan anaqa tuyg'ular bilan yashaydi-da ular. Odamlarga ziyon yetkizsa, aytganlaridek xursand bo'lib yashashadi. Aytaylik, bitta platforma tizimida ro'yxatdan o'tadigan bo'lsa, o'sha ro'yxatdan o'tayotganda uni afiortasi bor-da, ommaviy afiorta degan tushuncha bor. Deylik, bir 10 A4 leska sig'adigan ko'rsatmalar ko'rsatilgan, lekin hech kim uni o'qib ko'rmayapti. Xuddi sizlar aytganday, masalan, maktab yoshlarida balkim shu narsalarni ko'rsatib berish kerakdir yoshlarga. Ya'ni o'sha yoshlarda masalan, sen mana bunaqa tizimlar ishlatadigan bo'lsang, mana bu narsalarni o'qishing kerak degan tushuncha. Va bankka borib karta ochganda, kartadan foydalanayotganda mana bunaqa qoidalarga amal qilish kerak degan tushunchalar bo'lish kerak deb o'ylayman. Bu yerda odamlarning ham tushunchasi, fikri ana shu zamonga qarab o'smasa foydasi yo'qda. Bizda mana shu stereotip saqlanib qolgan ish desa, go'yoki internetdan tashqaridagi, kompyuterdan tashqaridagi ishlarni tushunamiz. Nega endi o'sha dasturchilarni ham masalan to'g'ri yo'naltiradigan bo'lsak, to'g'ri yo'nalish bo'yicha uni aynan o'sha qo'ldan keladigan ishdan biz o'zimiz davlatimiz uchun, jamiyat uchun juda bir unumli foydalanishimiz mumkin-ku. Buni albatta o'sha bolani atrofidagi avvalo muhit, atmosfera tushunish kerak. O'sha mahalla raisidan tortib ota-onasi, boshqasi bu yerda oddiygina mana kompyuter o'ynab o'tirmay ko'chaga chiq degan ko'p aytilardi bu narsa. Bu ham stereotip. Kompyuterning o'zidan, internetdan, kibersportdan qancha-qancha pul topayotgan masalan yoshlar bor. Aynan mana shu tomondan ham masalaga sal yondashuvni ham nazarimda o'zgartiradigan bir payt keldi. Demokratik bir huquqiy bir jamiyatda yashayapmizda. Albatta har bir narsaning huquqiy mezonlari bor. U kibir jinoyatmi, boshqami, baribir u jinoyat. Jinoyat jazosiz qolmasligi kerak. Aynan qonunlarimizda bu borada mana shunday muammolarni oldini olish borasida qanaqa bir jazo choralari ko'rilgan? Jinoyat qonunchiligida uni harakatlarini malakalangandan keyin, masalan, u firibgarlik harakatlari sodir etgan bo'lsa, Jinoyat kodeksining 168-moddasi bilan o'g'irlik sifatida baholanadigan bo'lsa, uning harakatlari Jinoyat kodeksining 169-moddasi bilan davlat mulkini talon-toroj qilish bilan bog'liq holat bo'ladigan bo'lsa, Jinoyat kodeksining 167-moddasi tegishli qismlari bilan. Shuningdek, agar yuqorida aytgandek, mana Kiberxavfsizlik markazi davlat mutaxassisi mutaxassis aytib o'tdi. Oq hakker, qora hakker. Qora hakkerlar masalan o'sha qaysi tizimni buzib kirdi? Buni harakatlar uchun yoki qaysidir zararli viruslar tarqatdi yoki qaysidir kompyuterlarda faoliyatini izdan chiqardi yoki qaysidir bir sistema tizimlarini izdan chiqardi. Bular uchun ham axborot texnologiyasi sohasida jinoyatlar degan alohida jinoyat qonunchiligida alohida bo'lim bor. Bu bo'limda o'sha 278.1 moddadan 278.7 modda 7 ta modda bor. Buda aniq belgilab qo'yilgan, ya'ni ozodlikni cheklash, ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq jinoiy javobgarlik nazarda turgan. Endi bu kiber jinoyatlarni biz uchun xavfli tomoni shundaki, zamon va makon tanlamaydida. Boshqa bir davlatdan turib ham kiber hujum uyushtirishi mumkin. Mana ko'ryapmiz, o'sha ijtimoiy tarmoqlarda boshqa bir davlat vakillari ham bizga kerak bo'lsa inglizcha, ruschada, hattoki tarjima qilib bo'lsa ham o'zbekchada xuddi bir meros qoldirmoqchiday, xuddi kiber unga bir mehribonchilik qilmoqchiday bir kayfiyatda SMS'lar kelib turadi. Mana shunday holatlarda bu jinoyatlar qanday oldinlanadi? Bu Nigeriya xati degan narsa, bu shunaqa tushuncha bor, ya'ni shu birinchi shu jo'natilib bu xat, ya'ni farqi yo'q, qaysidir davlatdan sizni qarindoshingiz, uzoq qarindoshsiz bo'lib chiqdingiz, yoki shunaqa qaysidir davlatda men harbiy xizmatda xizmat qilaman, o'zim yiqqan shuncha nilligal yiqqan pulim bor, buni o'zimni davlatimga olib keta olmayman, soliqdan yashirishi kerak, soliq to'lashni undan sizga tashlab ketsam, bu pulni ushlab tursangiz, men xizmatim tugagandan keyin qaytib kelaman va biz birga biznes boshlaymiz degan holatlar juda ko'p bo'lgan. Bunda ham aynan bunda qanday boshlanadi? Ya'ni birinchi yurist xizmatiga $50 pul to'lashingiz kerak deydi. Sizga qanchadir 200 ming yevro yoki 400 ming yevro pul qoldi yoki 1.5 million dollar pul qoldi deydi-da, shu buni oformleniya qilish uchun $50 boshlaydi ular. Siz to'lovni shunday qilasizki, qachonki siz aldanganingizni bilmaguningizcha to'lov qilaverasiz. Ular shungacha olib boraveradi. Qancha pul kelsa ularga foyda. Keyingi safar aytadi, bu pulni o'tkazish uchun siz shotingizda $10 ming pul bo'lishi kerak ekan. 10 mingni tashlaysiz. Keyin pulda deydi, perechisleniya qilolmas ekanman, naqd chiqarib yuboraman, pochtadan jo'natib yuboraman deydi, pochtada politsiya ushlab qoldi, shunaqa bahonalar bilan qachonki siz aldanganingizda bunday holatlarda o'zini uyini sotib, yer joyini sotib o'sha yerga pul bergan odamlar ham bor.
bu ham xuddi o'sha biz aytganda bu yerda birorta bir yo hacker yoki programmist ishlagan joyi yo'q-da bu yerda. Oddiy fuqaro faqatgina shu internet imkoniyatlaridan foydalanib aloqaga chiqyapti unga. Internetdan foydalanishda bir oltin qoidasi bor-da. Kelgan sizga kelgan ma'lumot, kontent deymiz yoki material qanaqadir narsani aynan kim qo'yganligi va nima maqsadda qo'yganligiga aniqlik kiritib, o'shanga biz kirishsak biror ishni qilish uchun ham oldin nima o'zi bu, to'g'rimi, noto'g'rimi va nima maqsadda qo'ydi? Buni kim qo'ydi o'zi? Masalan, ijtimoiy tarmoqqa bo'lsa ham. Agar shunga aniqlik kiritib olib, shu to'rtala savolga javob bergandagina keyin biz harakatni qilsak adashmaymiz. Qarang, endi o'sha jabrdiydi insonmi? Hozir siz aytgan 110 ming dollar tikkan inson. To'g'ri, siz hozir buni jabrlanmagan, bu o'zi tushunchasi yo'q, qanaqadir boshqa tushunchasi yo'q, oson pulga erishishni xohlagan. Oson pulga erish to'g'ri, to'g'ri. Bu sizni psixologik tomondan qarayapsiz, lekin u kimidir yolg'oniga ishonib qolgan, uchragan fuqaroda biz uchun. Siz uchun endi o'sha yolg'onlarga biz uchun fuqaro, ya'ni qaysidir boshqa tomondagi g'araz maqsaddagi shaxs buni fuqaroni aldayapti. Bizga o'sha aldangan, jabrdiydi deb hisoblangan, to'g'ri siz o'zingizni kasbingizdan kelib chiqib nima qilyapsiz? Ular bilan yaxshilab suhbat olib borsangiz, ular aslida o'zlari g'azabga to'lgan insonlar, kamida 10 ta odamni yomon ko'radigan insonlar bo'ladi psixologik tomondan qarasangiz. G'azabga to'lgan yoki u g'azabdor, u jahildor yoki u qanaqadir gunohkor deb turib, biz uni haq huquqini himoya qilmasligimiz kerak. To'g'ri, haq huquqini himoya qilasiz, lekin psixologik tomondan qaraganda u jabr g'azabdor bo'lib ko'rinmaydi tashqaridan, lekin ichida qanaqadir alamlari, nimalaridir bor insonlar shu tomondan yutqizib qo'yishadi. Qonunda, kodeksimizda bunaqa belgilangan joyi yo'q-da, uni puli. Tushunib turibman uni. Biz jinoyat holati bo'yicha ko'rishga majburmiz, biz buni odamni topishga majburmiz. Hozir Nigeriyada deylik. Demak, uni topishda imkon yo'q, to'g'rimi? Demak, eng asosiy yo'l deb aytyapsizki, siz mana bu o'zimizdagi fuqaro bilan tushuntirish, targ'ibot ishlarini olib borish. Demak, hozircha yechimi shu, biz mana yo'l harakati bo'yicha olib qaradigan bo'lsak, tahlil qilinadi, monitoring qilinadi, avariya o'choqlari aniqlanadi va aynan mana shu joyda avariya o'choqlari. Demakki, haydovchilarga aynan mana shu joydan kelayotganda ehtiyot bo'ling. Bu joy avariya o'chog'i deb tushuntiriladi. Biz hozir internetni mana hammamiz ham foydalanamiz, o'tiramiz. Biz faqat bizga bo'layotgan kiber hujumlarni ta'sirini ko'ryapmiz. Endi ularga qarshi choralarni biz ko'rmayapmiz. Ogohlantirish, bir ma'lumotnoma hech bo'lmasa foydalanuvchilar uchun chiqarilish kerak-da. Bu jinoyat o'zingiz boshida aytib o'tdingiz, makon tanlamaydi. Chegara yo'q. Misol uchun bu yerda turdimi, boshqa xohlagan, istalgan boshqa jinoyatlarda voqea joyini borib ko'rishingiz mumkin. Ya'ni o'sha yerda qotillik jinoyati bo'lsa, pichoqni qo'lingizga ushlab ko'rishingiz mumkin yoki qonni ko'rishingiz mumkin. Bu jinoyatlarda bunaqa narsa umuman ko'rmaysiz. Bu borada ochilmayapti, ochishni iloji yo'q degan narsa, men bundan yiroqman. Chunki bunday jinoyatlar ochilyapti, fosh qilinyapti, shaxsi aniqlanyapti. Faqat chet el bilan bog'liqlari, chet el hamkorlarimiz bilan birgalikda guruhlar ham qo'lga tushyapti bularda. Faqat bu juda katta o'z navbatida shu yozishmalar, kelishuvlar katta vaqt talab qilishi sababli juda og'ir. Endi ikkinchi masalani aytgan masalalaringiz kiritib borish kerak albatta. Tahlil. Aynan shu uchun tahlillarni qilib biz kiritib shu tahlil asosida juda katta dastur yaqin kunlarda eshitasizlar, tasdiqlatamiz, tasdiqlanib o'tib kelsa bu dastur bo'yicha alohida byudjetdan pullar ham ajratiladi deb shunaqa deb bizga aytishdi, biz kiritgandan keyin katta dastur, ya'ni o'sha Telegram kanaldan tortib o'sha o'zini ishonch telefoni, ya'ni bu o'qishi mumkin bo'lgan, tanishishi mumkin bo'lgan ishlar hammasi ko'zda nazarda tutilgan. Internetda alohida tushunishim bo'yicha platforma yaratiladi. Albatta. Masala bo'yicha. Albatta. Hamma ham kiber xavfsizlik bo'yicha mutaxassis emasda. Demak, oddiy odamlarga oddiy tilda tushuntirib beradigan odamlar bo'lish kerak. Masalan, kiber xavfsizlik markazida psixolog bormi? Psixolog hozircha yo'q. Psixolog bo'lmasa, u qanday qilib o'sha kiber xavfsizlikda o'sha jabrlangan odam bilan muloqot qila oladi? Qanday unga manasa, masalan bu bo'yicha ular psixologik tomondan ta'sir etishi mumkinligi, ruhiy tomondan o'ziga qaram qilib olayotganligi to'g'risida ma'lumotlarni odamlarga kim yetkazadi? Psixolog yo'q, lekin mana shu yo'nalishda mutaxassislar bor. Bu mutaxassislar kimlar masalan? Mutaxassislar o'sha sohada ishlab yurgan, tajribasi bor va murojaatchiga tegishli ma'lumot beradigan mutaxassislar bor. Bu yerda eng asosiy ota-onalar ko'proq nazoratga olish kerak bo'ladi bolalarning qo'lidagi telefonlariga.
İkinciden insonda shunaqangi bir xususiyat bor psixologiyasida yaxshi narsadan ko'ra yomon narsani ko'proq tezroq ilg'ab oladi. Tezroq olgandan keyin o'zini yoniga xuddi shunaqa slaba xarakterli odamlarni qo'shgisi keladi. Plastik raqamdan pul olish yoki bo'lmasa uni bunga o'tkazish yo'llarini juda aqlli bolalar qiladi. Fahm farosati yetgan o'sha internetni juda chuqur tushungan bolalar qiladi. Lekin tushungandan keyin ularni misol uchun ota-ona, pedagog xodimlar o'zini bosh miya faoliyatidagi qobiliyatlari bilan yo'naltirib olish kerak bo'ladi-da. Sani bu qobiliyating bilan mana shu mutaxassis bo'lishing kerak, yo'naltirish kerak bo'ladi. U bolalarda shunaqangi xususiyat bo'ladiki, men sohani egallamasam ham, o'zimni atrofimga shunaqangi odamlar yig'aman, u tez yig'adi ular. Chunki u aytyapman-ku ijobiy narsadan ko'ra salbiy narsa insonga tezroq qabul qilinadi. U atrofiga tezroq gruppirovka yig'ib oladi-da. Yig'ib olgandan keyin unga daromad kelyaptimi? U bu holatni yo'qotgisi kelmaydi. Agar e'tibor bersa, kimda navarasi bo'lsa bor-u, 3 yoshda, 2 yosh, 3 yoshda telefonni to'liq ochib, ichidagi o'zi xohlagan o'yinlarni chiqarib oladi. Tushunasizmi? Qanchalik tez insonning ongiga bu internet ziyonet kirib ketadi. 2 yoshdagi bola shu telefonni ochib o'zi xohlagan o'yinini chiqarib olsa, demak siz o'ylavering, 15-16 yoshda bu internetni hamma yo'nalishini to'liq qamrab olgan bo'ladi. To'g'rimi? Bunga faqatgina hozir bular aytmoqchi o'sha bironta baza yaratish kerak bo'ladi. Shu to'g'risida ma'lumotlar kelib tushadigan baza. Eng asosiy ota-onalarga men iltimos qilardim. Farzandlarini qo'liga telefon berganda, internet klublarga borib o'yin o'ynaganda qattiq nazoratga olishini. Va pedagog xodimlar, mana har qaysi maktabda psixolog bor. Psixologlar bolani psixologik holati, qobiliyati, qiziqishi, intilishiga qarab yo'nalish beradi. Sen shu sohani egallasang bo'ladi, mana shu sohani egallasang bo'ladi. Lekin bu narsadan qaytarish yo'li hozircha to'xtatib qaytarish yo'li shu deb o'ylayman. To'g'ri, yana o'sha yuqorida shu psixolog kerak deganimizga ham sabab shuki, agar biz o'zimizdagi jabrlangan odam bilan ishlaydigan bo'lsak, unga huquqiy oqibatlarni, psixologik oqibatlarni, ma'naviy oqibatlarni tushuntirib beradigan va unga yetkazib beradigan odam bo'lishi shartda. Hamma joyda hozir har korxona ishxonalarda psixolog kerak, chunki jabrlangan odam siz o'ylang, bir oyda shu oylikka qarab o'tiradi. Uni qanchalik gazga, svetga to'lovi, oziq-ovqatga, oiladagi kamomat bo'ladi, boshqa bo'ladi. Qanaq qilib o'sha odam tushkunlikka tushmasligi mumkin, ayting? Tushkunlikka tushadi-da, shunday holatdan psixolog chiqarmasa, men kimga dardimni aytaman? Olgan pulimni yechib olgan odamni hech kim topa olmasa, nima qilaman deb u og'ir tushkunlikka tushib qolishi mumkin. O'sha holatlarda psixolog dalda beradi hamma tomonlama. Men o'ylayman, hamma joyda psixolog bo'lish kerak. Agar ota-ona o'zi bilmasa, u nima bo'layotgan, o'qituvchi o'zi bilmasa, nimani o'rgatadi u? O'rgatuvchi odam o'rganuvchiga qaraganda bir necha barobar baland turmasa, qanaqasi u o'rgatish mumkin va boshqarish mumkin? Boshqarishni umuman iloji yo'q. Siz telefon tekshiring, boshqa u millionta yo'li bor. Bu narsani boshqarishni ham, uni nazorat qilishni ham hech qanaqa iloji yo'q. O'zi shuni aytmoqchi mana yuqorida ham. Masalan, hech bo'lmasa baxtiyor, daxldorlik bo'lish kerak. Albatta, oson studiyada juda ko'p mavzularni ko'tarib chiqamiz minbarda. Shu yerda gapirishadi, mana shu eshikdan chiqqandan keyin bo'ldi. Birorta odam borib, masalan, uyda o'g'li yoki qizi kompyuterda o'tirgan bo'lsa, "Hey, endi mana hozir ko'rsuvdan keldim, shunaqa gaplarni eshitdim. Kiber hujum degan narsa bor ekan. Nima qilyapsan?" degan narsani so'rab qo'yishim kerak. Uni ko'rsatsa ham bilmaydi. Ishoning, ko'rsatsa ham tushunmaydi nimaligini. Tushunyapsizmi? U nima demoqchiman? Bu narsaga u umumiy gaplar bilan emas, misol uchun shunchaki o'sha narsa bilan shug'ullanayotgan odamga, agar sen bu qobiliyating bunaqa ekansan, bunaqa ishlar bilan shug'ullanishing kerak deyish uchun birinchidan u yaxshi bilish kerak, ikkinchidan o'sha aytilayotgan bor-ku, shu ish bilan shug'ullanayotgan bolalar, u juda ham yaxshi biladi u nima bilan shug'ullansa nima bo'lishini. Nima qilish kerak? Bu narsa men nazarimda bu bitta bosqich. Istalgan bir jamiyatdan hozir bizning darajamizda bo'lgan jamiyatlarda bor va bizning darajamizdan yuqoriroq jamiyatlarda shu bosqichdan o'tilgan. Bu narsa o'z vaqti kelib oddiy holatga, ya'ni misol uchun siz bugun plastik kartangizdan juda ham oson foydalanasiz, bankomatlardan oson pul yechasiz, hamma bilib qoldi. Eslang, bankomatlar endi chiqqan paytda murakkab, anu yosh katta insonlar turardi, yoshroq insonlar borib qolsa, "Bolam, yechib bergin" derdi, to'g'rimi?
Lekin hozir hech kim bir-biridan yordam so'ramaydi. Bilgan. Bu narsa ham shu bosqichga keladi. Bu narsa ham misol u hamma tushunib qoladi. Firib to'g'ri endi firibgarlar ham yana murakkabroq boshqa yo'llar o'ylab topishadi. Lekin bu darajada bo'lmaydi-da. Endi ular kuzatib turadi, misol uchun e'lon qilinadi. Bitta kam ta'minlangan yoki bitta moddiy jihatdan qiynalib qolgan, tezda bir operatsiya qilish kerak bo'lgan, plastik kart e'lon qilinadi, murojaat uchun telefon raqam e'lon qilinadi. Telefon qiladi-da, sizga pul tashlab bermoqchi edik, holati shunaqa ekan dedi. Ehtimol uni psixologik holati qanaqa bo'ladi o'sha paytda, misol uchun menga yordam bermoqchi ekan dedi. U ehtimol o'sha kasal bolasini tepasida turgan bo'lishi mumkin, ehtimol operatsiya uchun chet elda turgan bo'lishi mumkin. O'sha paytda mayli rahmat sizga dedi, plastik o'sha kodini ayting dedi. Uzun o'sha raqamni iborat kodini jo'natgandan keyin sizga bitta raqam boradi. Shuni tasdiqlash uchun berib yuboring desa, u o'ylab ham o'tirmasdan beradi-da. Endi u qaysi ota-ona, qaysi mahalla, qaysi o'qituvchi undan qutqarishi mumkin? Hozirgi kunda hakkerlar texnik tizimni buzishga qaratmayapti-da. Chunki texnik tizimni buzish uchun ancha malaka kerak. Ancha bilim kerak. Buning uchun to'liq tizim o'rganib chiqish kerak. Va o'sha tizimni zaif joyini aniqlash kerak. Umuman hacker kim deganda, hacker o'sha himoya tizimini zaifligini izlab topib o'shani buzuvchi-da. Buzuvchi. Endi bu narsa murakkab ekan. Eng zaif nuqta nimaga qarayapti? Eng zaif nuqta foydalanuvchi. Inson, shaxs. Shaxsni buzish hozir hackerlar uchun oson bo'lib qoldi. Nima demoqchimanki, boshqa davlatlarda ancha rivojlangan ijtimoiy injineriya deymiz. Shunchada sotsial injeneri insonni psixologik usullar bilan, psixologik usullar va firibgarlik amaliyotini to'plash orqali haligi hujumni amalga oshiruvchi, demak, shaxs. Ya'ni psixologik usullar yordamida firibgarlik. Mana shundan kelib chiqqan holatda tahdidlarni ajratib chiqishimiz mumkin klassifikatsiyaga. Demak, birinchisi nima? Telefon orqali tahdidni amalga oshirish, ya'ni hujumni. Keyin elektron pochta orqali va tezkor xabarlar uzatish tizimlari orqali. Mana shu 3 ta narsa. Telefon orqali boyaga aytganimizdek SMS xabarlari kelish. SMS ga xabarlar kelyaptimi? Hammamiz demak boy yuqorida gaplashdik. SMS nima bo'yicha kelishi. Elektron pochta orqali kelish ham havola deb bu yoqda gapirdi, havolalar orqali mana qaysidir davlatda sizlarga qarindoshingiz palonchi, qismadonchi deb haligi sizga mana buncha pul yubormoqchi fishing hujumi deymiz. O'zbekchasiga baliq ovi. Fishing hujumini amalga oshiradi shu orqali. Va uchinchisi tezkor xabarlar. Demak, tezkor xabarlarni uzatish Telegram orqali yoki lokal tarmoq uyida hosil qilgan bo'lsa, o'sha lokal tarmoq orqali tezkor xabarlarni uzatish tizimlari. O'sha orqali demak, hujumlarni amalga oshirish. Mana shu orqali demak hujumlar amalga oshiriladi. Va sotsial injineriyaga bir haligi misol sifatida qaraladigan bo'lsa, hammamiz, hamma foydalanuvchi internet telefondan foydalanadi. Internet telefondan foydalanganda brauzerimiz bor. Brauzerni o'zini himoya tizimi bor. U so'raydi bizdan, foydalanuvchidan so'raydi, xavfsiz uzatayimi yoki hafta uzatilsinmi ma'lumotimiz. Biz ko'pchilik nima qilamiz? Haligi bir ikkita nastroykalaridan qochamizdi, haligini haftaga mayli uzatursin deb okeyni bosamizda hafta ketadi. Demak, o'sha brauzerimizdan uzatilayotgan ma'lumotlar yoki kelayotgan ma'lumotlar hammasi xavf bilan bog'liq bo'ladi. O'rtada turgan odam, demak, bizani parolimiz bo'ladimi, loginimiz bo'ladimi, nima bizani shaxsiy ma'lumotlarimiz, pasport ma'lumotlarimiz hammasi, demak, o'rtada turgan hujumchiga oydin ochiq bo'ladi. O'sha orqali bemalol nima qilish mumkin? Demak, o'sha xavfsizligimizni ta'minlaydigan o'sha internetni o'zining imkoniyatlaridan ham foydalanishimiz kerak, to'g'ri. Bizda ko'pincha ko'ramiz, ota-onalarimiz ham magazinga, do'konga kirsangiz, plastik kartochkaning nomerini aytamizda, kodini aytamiz. Rivojlangan davlatlarda buni kodini aytsangiz, u kodini so'ragan paytda o'zi ular qanaqadir anaqa bir reaksiya bildiradi. Nahotki men anaqa qilsam. Yoki mana do'konlarga hech biriga kodni tering deydigan apparat qo'yilmagan. Rivojlangan davlatlarda hammasida bor bu narsa. Kodini terib yuboring deydi. Bizga bemalol kodni aytish yoki bir muomala qilishda hech qanday qilmaymiz-da, keyin kuygandan keyin o'zimizcha o'zimiz yuraveramiz. Mana uzoq vaqt davom etadigan hujumni qaysi bir sodda turlari bor-da. Bu yosh bolalarga nisbatan ishlatiladigan atakalar. Mana o'tgan safar, o'tgan yillar davomida mana sini kit degan o'yin, ko'k kit degan o'yinlar bor-da. Shunga o'xshash o'yinlarni bizda haligacha menimcha tahlil qilish masalasi ko'p ko'rinmaydi, deb o'ylayman. Nimaga? Iqtisodiy yoki davlat siyosatiga qarshi bo'lsa, u allaqachon aniqlanadi va joyida yopiladi.
ijtimoiy tarmoqda bo'ladimi yoki boshqa internet saytlardami. Lekin ikkinchi tomoni mana iqtisodiy tomonda hozir bank kartadagi pullar yechilish masalasi ham bu tez ko'riladigan masala. Lekin uzoq vaqt davomida aholini yoki yosh bolalarning ongiga ta'sir qiladigan narsalar tahlil qilish bo'yicha bir markazi ko'rmagan. U balkim bugun ertaga natijasini bermas. Sizni plastikdan yechilgan pul bugun ko'rinadi. Lekin uni ta'sirini biz ko'rmaymiz. Yo mana internet kontentimiz, bizning kontentlarimiz menimcha umuman dunyo bo'yicha eng qashshoq kontentlar hisoblanadi. Bizning amaliyotimizda ko'proq uchrayotgan jabrlanuvchilarning qismi yosh katta o'sha davlat korxonasida yoki tadbirkorlik bilan shug'ullanuvchi yosh katta ko'proq 20 yoshdan yuqori shaxslarni tashkil qiladi. Ko'pchilik bu yerda yoshlarga e'tibor berish kerak, bu ham to'g'ri gap. Lekin bitta narsaga e'tibor berishimiz kerakki, hozirgi kunda firibgarlik turi juda ham ko'payib ketgan. Boyaginda aytib o'tildi, internet ijtimoiy tarmoq orqali. Bizning sohamiz bo'yicha hozirgi gapirilayotgan mavzu bo'yicha aynan qanday usullarda, qanaqa turdagi firibgarlik jinoyatlari sodir etilayotgani yoritilib borilish kerak. Misol tariqasida aytib o'tmoqchiman. Misol oddiy OLX ijtimoiy tarmog'i orqali voy aytib o'tishdi, arzon narxga sotuvga qo'yish mumkin. O'shanda qiziqib ko'pchilik unga o'zini kodini, plastik raqamlarini beradi. Lekin bizda shunaqa holatlar ham uchrayaptiki, o'sha mahsulotni sotib olish istagini bildirib turib, sizni plastikingizga kod o'tkazaman, pul o'tkazaman, kodini yuboring degan holatlar ham ko'p uchrayib turibdi. Bunday holatlar 10-15 ta misol qilishimiz mumkin. Buni o'sha xalqimiz fuqarolarga yetkazib berish kerak. Bundan tashqari yana hozirgi kunda bizda noqonuniy internet tarmog'ida o'sha reklama qilish orqali o'yinlar, misol uchun, yoki o'sha pul mablag'larini qisqa muddatlarda ko'paytirib berishni taklif qilib, internet tarmog'i orqali o'sha fuqarolar o'rtasida yoyish holatlari juda ham ko'payib ketmoqda. Oddiy misol tariqasida yana bir shunday holat Svoy dom loyihasi bizda o'sha tergov qilindi shu loyiha. Unda qanaqa? Birinchi navbatda oddiygina 5 dollardan taklif qilish, o'sha 5 dollarda orqali o'yinga qo'shilish. Buni orqasidan yana xuddi shunday o'ziga o'xshagan ishtirokchilarni jalb qilgan taqdirda ularning hisobidan buni o'ziga mukofot berish holatlari ham uchramoqda. Bu nafaqat o'zi jabrlanadi bu holatda, balki yon atrofidagi boshqa shaxslarni ham jabrlanishiga sababchi bo'ladi. Bu degani ularning orqasidan keyin yana boshqa fuqarolar, ya'ni bu holatlarda bitta jabrlanuvchi emas, bir nechtalab jabrlanuvchilar buni soni ko'payishiga sababchi bo'lmoqda. Buni boyagi yuqorida aytib o'tganimdek, ommaviy axborot vositalarida har doim yoritilib borilishi kerak usullari. Shunda fuqarolar buni ko'rib, kuzatib turib, demak, shunday jinoyat sodir etilibdi, bunaqa holatdan ehtiyot bo'lish kerak degan tushunchalar kelib chiqadi. To'lov tizimlari dedim, bizning hamkorlarimiz bilan Markaziy bank bilan texnik tomondan qilingan ishlar, targ'ibot natijasida o'sha paytda misol uchun 60 ta 70 ta kuniga murojaat bo'lyapti turgan bo'lsa, bugunga kelib 5 ta 10 taga tushirildi. Bu menimcha shu hammamizni qilgan, birga qilgan ishimizni, mehnatimiz natijasi. Sekin-sekin fuqarolarimiz tushunyapti. Diqqat bilan eshiting. Hozir internetda bitta o'yin juda ham rivojlanib boryapti. Nimamish 100 dollar tikar ekansan, 800 dollar qilib chiqarib olar ekansan. O'rtalar bu finansiy piramida. Siz balkim yutarsiz, 2 kun yutarsiz, 3 kun yutarsiz, 4-chi kun shunaqa qilib pulga tushishingiz mumkin. O'sha eskidan qolib ketgan sistemalarni prosta yangicha telefondagi varianti. Shuning uchun bunaqa narsalarga uchmanglar o'rtalar. Yengil pullar orqasidan yugurmanglar hech qachon. Prosta sizlarga do'stona maslahatim. Internetda o'ynaladigan totalizator o'yinlar. Masalan, Farg'onada hattoki o'zini o'zi osib qo'yish holatigacha bordida, shunaqa ko'ngilsizlik bo'ldi. Mana shunday jinoyatlarga ham bir qarshi kurashiladimi? Internetda futbol ko'rasiz yoki sport xohlagan o'yinlar ko'rasiz, qayta Mosbet, Adnexbet yoki Marafonbet reklama yozib qo'ygan. Shuni o'sha banner reklamaning banneriga kirsangiz, sizga o'sha reklamasi chiqibdi yoki mana buncha bonus bor senga. Mana buncha yutuq olasan, shuni o'ynasang, birinchi o'yin senga shuncha bonus beradi. O'z-o'zidan qiziqib o'ynaysiz, bitta-bitta o'ynab, sekin-asta mana shu o'yinga berilib, shuni ta'siriga tushib boshlaysiz. Buni shu biz o'rganganmiz, tahlil qilib ko'rganmiz, psixologlar bo'lib, psixologlar bilan maslahatlashganmiz. Buni 4 ta bosqichi bor ekan bu. Aynan Adnexbet o'yiniga bog'lanishdi, berilib qolishdi. Dastlabki bosqich, hozir aytgandek, o'sha dastlabki qiziqishlar shakllanadi bolada. O'yinni birinchi reklamaning bannerdan yoki qattandir ko'rdi, qiziqdi, bitta-ikkita o'ynab ko'rdi. Arzimagan 50 ming so'm, 100 ming so'm pul tikib ko'rdi, yutqizdi, ozgina yutdi. Dastlabki bosqich. Ikkinchi bosqichga o'tadi, u yutishni boshlaydi. Ozgina, masalan, 1 million, 2 million yutishni boshlaydi. Keyinchalik o'sha
guruhlar tashkil qiladi. 2 ta 3 ta o'rtoqlar bilan birga onlayn bo'lib, virtual ravishda bu o'yinni boshlaydi. Ya'ni sen qaysinga tikyapsan, boshqa nima kelish shunaqa darajadagi Telegram kanallar bor. Qaysi nimaga komandaga tiksan, qancha ochko olish mumkin yoki qaysi komandalarga tiksan, sen yutasan. O'zining shartlari bor. Shulargacha maslahat beradigan instruktorlar bor. Shulardan maslahat olib o'ynashni boshlaydi. Keyin 3-chi bosqichga o'tadi. 3-chi bosqichda bu o'sha ludomaniya kasalligiga olib boradigan bosqich. 3-chi bosqichida u katta-katta yutishni boshlaydi. Katta-katta yutgan payti masalan 10 million, 20 million yutishni boshlaydi. Yutgandan keyin birdaniga shu pulni undan 2 baravar yutqizib qo'yishi mumkin bo'ladi. Yutqizgan paytida unda imkoniyat bo'ladi, yaqin o'rtog'idan, tanishidan yoki ota-onasidan kimdandir pul olib turadi qarziga yoki boshqa maqsadda. Shu darajaga borganki, buni o'sha o'g'irlik yoki boshqa jinoiy qilmishlar bilan ham bu pulni olib o'yinga tikish holatlari uchrayapti-da. Ya'ni bu pulni tikkandan keyin ma'lum miqdorda bu yana ko'payib, masalan, shu mana shu koeffitsientda o'ynasang, senga katta koeffitsient beryapti-da, tikkan 40 millioning 400 million bo'lib qaytadi. 400 million pulni yutishni o'ylagan odam qani qarz olib undan qarz olib tikadi. E birdan shu pul yo'q yutqizib qo'ydi. Hatto yutqizgandan keyin joniga qasd qilishgacha boryapti. Yutqizgandan keyin bu 40 millionni qanday qaytaraman? Ota-onamga qanday qarayman yoki kimdir pulni o'g'irlagan bo'lsa, unga qanday yuziga qarayman? Bu holatlar uni psixologik jihatdan zaif holatga olib kelyapti-da. Endi mana bu ludomaniya kasalligining 4-chi bosqichi shakllanyapti bo'ldi. Keyinchalik o'z joniga qasd qilish holatlari. Endi masalaning bir jihati borki, bizda masalan internet maydonida, ya'ni kiber makonda ana shunda o'yinlarga shart-sharoit platforma yaratib berilayotganligi. Masalan, ko'ramizki, ba'zi bir o'sha umuman insonning ma'naviyatiga zarar yetkazuvchi ba'zi bir saytlar bizda bloklanadi-ku. Nahotki mana shu o'yinlarni internet orqali bloklashni, chegaralashni imkoni bo'lmasa. Bu savolni ko'pchilik blogerlar bilan ko'rishganmiz, ya'ni jurnalistlar bilan ko'rishganmiz, hamma beradi-da. Bu bo'yicha axborot va ommaviy kommunikatsiya agentligi, lekin Uzcom nazorat davlat inspeksiyasi birgalikda keng ko'lamli ishlar olib boryapti. Kerak bo'lsa Ichki ishlar vazirligi ham o'sha bu tashkilotlar tomonidan aniqlangan siz aytgandek har xil o'sha havolalari mana shunday o'yinlar targ'ib qilayotgan uz domenidagi saytlar yoki boshqa resurslarda havolalari bo'yicha chora ko'rish bo'yicha materiallar kelib tushadi. Biz hammasini o'sha tegishli tartibda ularni masalan administratorlari, ma'murlari bo'ladi, ularni ogohlantirib, ularga qonuniy ma'muriy chora yoki agar qayta takrorlanib sodir etilgan bo'lsa jinoiy javobgarlikka chorlan ko'rish bo'yicha chora-tadbirlar amalga oshirilyapti. Bundan tashqari bu bo'yicha har bir aniqlangan holatlar targ'ibot tashkilot o'tkazilyapti. Tushuntirib borish uchun. O'sha holat muammo axborot texnologiyalari bilan bog'liqmi? Demak, ularga qarshi kurashishda ham ana shu uslubdan foydalanishimiz kerak. Mana oxirgi paytlarda agar soxta yoki bir umuman original bo'lmagan bir ilova yoki internetda sayt paydo bo'ladigan bo'lsa, darhol internetda ma'lumot beriladi. Yo, bu original sayt emas. Bu soxta profil. Ehtiyot bo'ling degandek, ya'niki odamga bir ogohlantirish bo'ladi. Ha, demak, tushunarli degandek. Bloklash masalasi ko'rilgan, bloklab muntazam ravishda bloklab boriladi. Bu bunaqa saytlar, ya'ni bloklaganingiz bilan bitta tochka qo'yadi, hali aytib o'tganlardek, ikkita tochka qilib yangi ochilaveradi. Biz dunyo tajribasini ham o'rgandik, tahlil qilganmiz. Bloklashdan katta natijaga erishib bo'lmaydi. Sababi VPN degan narsa bor. Oddiy misol, men bloklagan saytingizga istalgan saytga через VPN yoki shunaqa brauzerlar bor, VPN o'zida bor, to'g'ridan to'g'ri kirish mumkin. Bu o'yinni o'ynayap turganlar xohlagancha blok qo'ysangiz ham, kerak bo'lsa to'sib bir narsani yopib qo'ysangiz ham kirish yo'li bor qiladi. Ya'ni ularga qanaqadir barrier yaratishi mumkin, lekin yechim emas. Buni oldin qilib ko'rganmiz, chunki bu sabab hali hamkasbim aytgandek doimiy bizga keladi. Biz chorasini ko'rib, tegishli registrga kiritib, u bloklanadi, lekin bloklangan narsani VPN orqali kirish imkoni. Lekin VPNni nazorat qilish mamlakatimizda imkoni yo'q. Boshqa bir davlatlardan. Boshqa davlat kiriladi, to'g'ri. Bloklash masalasida gapirildi. Bu ya'ni qanaqadir resurs, firibgarlik yo'lini tanlagan resurs, ya'ni firibgarlik qiladigan resurs toki qanaqadir maxsus organga yetib kelguncha qanchadir vaqt miqdorida vaqt o'tadi. Bu vaqt ichida o'sha sayt, o'sha firibgarlar o'zini ishini qanchadir miqdorda amalga oshirib boradi, juda katta miqdorda. Ya'ni bizda hozir bitta taklif, shaxsan mana taklif bor, qanaqadir resurs yaratilsa o'zimizda. Aynan shuni axborotlar bo'yicha tezkor tashkilotlarni ogohlantirish bo'yicha, masalan,
hamma ham sodda emas-ku. Bilgan insonlar bor, tushungan insonlar bor. O'shalar tanishini, masalan, tanishimga, do'stimga, qarindoshimga kimdir qo'ng'iroq qildi firibgarlik bo'yicha. Nimaga aynan o'sha raqamni bloklasa bo'lmaydi yoki o'sha raqamni tekshirsa bo'lmaydi? Ko'pincha o'zimizdan O'zbekiston mobil raqamlaridan telefon qilishadi. O'sha raqamni e'tiborsiz qoldiramiz, haqiqatda bir xilda immuniteti bo'lsa, inkor qilib qo'yib qo'yamiz. Lekin u bitta bizga telefon qilmaydi-ku. O'nlab, yuzlab, minglab odamlarga telefon qilgan. Ma'lumoti ham aniq-ku deyapsiz-da baribir. Nomlari bor. Aytmoqchi bo'lganim, aynan o'sha raqamni tezkorlik bilan qanaqadir reaksiya bildirish uchun qanaqadir markazga jo'natilsa-da, mana shu raqamda mana shunaqa holat bo'ldi, tekshirishlar iltimos qilamiz. Savol tushundim. Aka, bir narsani aytmoqchiman. Agar siz o'sha kelgan telefonga hech qaytib telefon qilib ko'rganmisiz? Tasavvur qilaylik, 502-0080 mening raqamimdan sizga telefon bo'ldi. Siz o'sha raqamga qaytarib telefon qilib ko'rganmisiz? Yo'q, sababi u telefon mavjud emas. Ular xohlagan raqamni qo'yib olishi mumkin. Etta siz misol uchun texnik tomondan uni ko'rsangiz ham etta nomer ko'rinmaydi. Sizning telefoningizga chiqqanda kerak bo'lsa sizning turmush o'rtog'ingizning nomeri chiqishi mumkin. Shunaqa imkoniyat bor, shu xuddi oldin aytganimdek VPN kanal deymiz. Endi uni texnik tomonlari bor, u dunyo bo'yicha ko'rsatiladigan xizmatlar bor. Agar men sizga telefonni qilishni xohlasam, o'sha xizmatdan foydalanamanda sizga 102 raqamidan telefon qilaman. Men ichki ishlar bo'limidanman deyman, lekin firibgar bo'lishim mumkin. Ichki ishlardan telefon qilyapman. Sizni uyingizga hozir o'g'rilar kiryapti. Siz xizmat safarida ekansiz, o'g'rilar kiryapti. Misol uchun aytayapman. Bu telefon raqam yo'q, mavjud emas bunaqa raqam. Yo'q, raqam yo'q bo'lishi mumkin, lekin signal bor-ku. Masalan, hech bo'lmasa signal orqali aniqlash mumkin. Mayli u raqamini xohlagan raqamini qo'yib olar. Lekin signal to'lqin bor-ku. Endi murojaatni qarang, bizga kelyapti murojaat. Akam aytganda, telefon bo'ldi, fuqaro puli yechildi. To bizga telefon qilib yoki birinchi o'rinda fuqaro bankka boradi. Menga plastigimdan pul yechildi dedi. 3 sekund biz yutqizdik, yo'qotdik. Uni 3 sekundda uje u gaplashib qo'yib bo'lgan bo'ladi. Gaplashib turgan paytda parallel sizga xabar berish imkoni yo'q. Demak, o'sha gaplashilgan aloqa paytida demak aniqlash mumkin. Qo'ygandan keyin imkon. Qolgan paytda imkon yo'q. Qolgan odam nik nomi, nomi misol uchun chiqadi shunda, telefon nomeri emas, nomi. Xuddi shunaqa o'xshab, nomeri o'zini yozadi-da. Mana Amerikadanmi, Angliyadanmi, Avstraliya mi, Afrika mi bilmayman, qatdan haligisi bo'lsa oladida o'sha nomerni sotib oladi, ijtimoiy tarmoqdan sotib oladi. Tekin nomer, hech qanaqa pasport danlingizni bermaysiz, boshqangizni bermaysiz, nomer sotib oladi. Siz uni ola olmaysiz, bilmaysiz. Nik nomni qo'yadi, nik nomimga boyaga aytgandek, voy nomerni qo'yadi-da, shu bilan telefon qiladi. Uni qaytib telefon qilsangiz, u tarmoqda mavjud emas deydi. Qadrli studiya ishtirokchilari, mana bugun yana bir jamiyatdagi og'riqli bir masalalardan biri desak ham bo'ladi, chunki bugungi davrning shiddati shunday oldimizga juda ko'p vazifalarni tashadi. Qaysi ma'noda? O'sha axborot maydonidan foydalanish. Albatta, axborot maydonida bugun har birimiz yashayapmiz, chunki biz foydalanyapmiz. Bugun axborot asri. Xohlaymizmi yo'qmi, biz mana shu axborot almashinuv jarayonida biz vositachimiz. Va bu o'z navbatida bizga ishimizda, turmushimizda qulaylik yaratish bilan bir qatorda albatta bu axborot maydonida ogoh bo'lishimiz kerak bo'lgan, e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgan jihatlar ham bor. Mana bugun aytib o'tayotgan o'sha kiber hujumlar masalasi. Biz bejiz bir bu masalaga e'tiborni qaratmadik. Sababi real muammodan ko'ra o'sha mavhum bo'lib turgan, ko'rinmas bo'lib turgan dushman, xatar, xavf-xatar har doim odam uchun oldiga juda katta bir murakkablikni tashlaydi. Bugun mana mutaxassislarimiz aytgan o'sha fikrlardan kelib chiqib aytamizki, demak, hali bu tizimda qilinishi lozim bo'lgan ishlar juda ham ko'p. Hali mana aytyapmiz, bu hali endi yangi tizim. Hali mana bitta platforma yaratishimiz kerak. Hali mana bu internetdagi yuzaga kelayotgan kiber hujumlarni bir tahlil qilib, odamlarga sodda va ravon qilib, qaysi tomondan xavf-xatar kelayotganini bir tushuntirib berishimiz kerak. Albatta o'ylaymizki, agar hammamiz bu nafaqat bir sohani ishi, bu yuqorida ham aytib o'tdik, bu faqat kiber xavfsizlik markaziga xodimlar emas, yoki ichki ishlar xodimlari emas, jamoatchilikning o'zi, odamlarning o'zida bir ong shakllanishi kerak. Halol va haromni agar oilada bir tushuntira olsak, oq va qorani tushuntira olsak, o'ylaymizki, mana shunday bir firibgarlarni tuzog'iga tushib qolmaydi. Qadrli teletomoshabinlar, siz mahalla telekanalida Minbar dasturini tomosha qildingiz. Kelgusi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.